Aziz, yangi mashina kerak kelibdi-da. Ha, yangi tovarlarimiz kirib keldi. Katta объём da kelibdi mashina kelib. BSM klientlari uchun qanaqadir maxsus chegirmalar bo'ladimi bu mashinkalardan? Albatta, chegirmamiz bor. 955 modelimizni 660 dollarga sotayotgan edik, lekin hozirgi paytda 630 dan qilib beramiz. To'xta, bu 630 haqiqiy chegirma emas-da bu. Klientlarimiz uchun, BSM klientlari uchun qanaqadir, mayli, 630 dollarlik mashinkaga yana nimadir qo'shib bera olamizmi yoniga? Shuni imkoni bormi? Qilib beramiz. Imkon bor. Nima qo'shib bera olasan shuni yoniga? 955 modelimizni olgan klientlarimizga 3 xil variant beramiz. Termoprinter, turbofen, inverter. Uchalasidan bittasini tanlashadi. 630 dollar ichida. Bu qaysi mashinkaga? Faqat 955 modelimiz uchun. Ha, tushunarli. Xo'p, bu aksiyamizni muddati qancha davom ettira olamiz? Muddati 20 iyungacha davom etadi. Demak, 20 iyungacha bitta 955 mashinka olganlarga xohlasa termoprinter, xohlasa inverter, xohlasa turbofen qo'shib beriladi. Qo'shib. Shunaqami? Albatta. Gap gap, va'da va'da.